Instagramdan ko'rasizmi? Do'stdan aloqa. Ko'rasiz. Tayyorlab kelgansizda siz. Hamma mashina shupini ochib ko'raman-ga. Shupni ochilmaydigan qilib kelibsiz deyman. O'rtacha holdagi odamlar. Boy odamni o'zi kelib mani tomosha ham qilmaydi. Boyga bizning gap yoqmaydi ham. Mana bu olayotgan mashinalarimiz qizig'i ham yo'q. To'rt ko'cha, hammaga bir ko'rsatib keling. Man sizga 2 soat vaqt beraman, 2 soatdan keyin kelsangiz ham mayli, man shuni 25 ga olaman, lekin erta qaytib kelsangiz 25 ga ololmayman. Moshina uchun ham taniydi. Bu rang Dehqonobodga ham kam. Ishoning. Nima deysiz? Sal kam. Qancha kami? Mana 25 ga savdomni to'xtatdim, qarang. Men bilan savdomiz to'xtadi. Ko'nglingizda ayting, men bir xalqqa aytib ko'raman, balkim bular to'g'ri kelar olar aka. Oxirini necha pul qilib bera olasiz? 28 qilib ber. 28. Dokumentga ham o'tib berasizmi biror nima? Generalni qilsa o'sha generalni pulini ham o'tib berasizmi? 1 million. 800 qancha bo'ladi? Yarim. 1 millionda shu 1 million o'tib berasizmi? Yarmini o'taman. Yo'q, yarmi demang, nima qilasiz? Bo'lsa bittada ayting, xalqqa aytib ko'raman. Men savdom tugadi 25 ga. Mayli. 27 ta. Ha, 27 ta berar ekansiz, shu 25 ga o'zimga beravering. 1 million, 2 millionga qarab turmang endi, mana baqirib yotmang, shu лучше 25 ga o'zimga o'tib ketaversin. 27 ga olayotgan yo'q hali. Ha, o'zimga beraveringda, narxi manki. Bu yoqqa naqdi man. To'g'risi, hozir 27 ga ham rozi ekansiz. 2 bilan qo'yib nima? Keling, ikkovimizni bir duo qilsin kimdir. Bayram oldi, shu bel qarz borki bizga. Shuni bir chetga sherik bo'lib qolasiz. Rosti guring aka, ishoning, sizdan ham 1000 so'm so'ramayman, olgandan ham 1000 so'm so'ramayman. Keragi yo'q puli. Barakasi shunday chiqazib yuboraman aka, bor dokument qilib beravering. Berib oling 25 ga. Yaxshi. Naqd pul borini ko'raylik. 27 yo'q. 25 naqd pulni oling, ishni qiling, bir savobli ish qiling siz ham, men ham shu savobga ikkovimiz ham sherik bo'lamiz. Barakangiz bormi? 25 bilan naqd pulga. Baraka akalar. Akalar, 2012 1.6 lyuks konditsioner, полный краска mashin. Kimdir olsa 25 million tan narxi. Agar mard bo'lsa olsin mani. Shayx o'ziga beraverlar, qizig'i yo'q. Yurgani endi so'rayotmang endi. Qisqasi ko'ngil urgan.